Kızlarına acalı, bu kitaman da halı. Mutkış hata kıldın mahpırat min sımayın mana. Kızlarına acalı, bu kitaman da halı. Mutkış hata kıldın mahpırat min sımayın mana. Konsertga mi? Biz ham konsertga. Salom Maqbarat. Qalaysan? Bo'pti, erkatdik. Yana sizmi? Nima, boshqa birovni kutmadin? Qalay Maqbarat? Stilim yoqdimi? Seni ishtoningni tepasini oldim. Yo'q, menga bunaqa stildagi yigitlar yoqmaydi. Boring. Birinchi qatordan joy olsam, gulam bera olaman. Suv olgani chiqsang agar ariqqa, dardlarimni aytar edim baliqqa. Suv olgani chiqsang agar ariqqa, dardlarimni aytar edim baliqqa. Qishloqni ballarin men simay qopsam, qishloqni ballarin men simay qopsam, boshing yuvib yurardingki qatiqqa, boshing yuvib yurardingki qatiqqa. Qizlarini ajali bo'p ketamanda hali, mudhish xato qilding mahbirat men simayin mana. Qizlarini ajali bo'p ketamanda hali, mudhish xato qilding mahbirat men simayin mana. Ketaman qarab tur, hali mashhur bo'p ketaman qarab tur. Qolasan-da orqamdan surishtirib, qolasan-da orqamdan surishtirib. Qizlarini ajali bo'p ketaman da hali, mudhish xato qilding mahbirat men simayin mana. Qizlarini ajali bo'p ketaman da hali, mudhish xato qilding mahbirat men simayin mana. Assalomu alaykum sevgi, go'yo ushalmas orzu, biz uchrashdik. Mana bu yerizga nima yopishtirib oldingiz? Mani ustimdan kulish yaxshi emas, Mahbirat. Siz menga birovlarga o'xshashingiz emas. O'zingizga o'xshab yurishingiz yoqadi. Tushundingiz? Ha, yo'g'i? Ha. Senga yoqamanmi, Mahbirat?